Dilda yo'q zarra isyon, baxtga to'la har bir on. Aziz do'st-u qadrdon, hayit muborak bo'lsin. Aytib shirin so'zlarni, kuldiring har yuzlarni, qutlab qo'yay sizlarni, hayit muborak bo'lsin. Bu umrning xushdami, ko'ngillarning malhami, musulmonlar bayrami, hayit muborak bo'lsin. Musulmon ahliga Ramazon hayiti muborak bo'lsin. Muborak oyda ixlos ila tutgan ro'zalarimizni Alloh taolo o'z dargohida husni qabul aylab, jannatlariga burhon aylasin. Muhtaram afandimiz Rasululloh sollallohu alayhi va sallamning bu kundagi shodliklari singari qalblarimiz quvonch va yaxshilikka to'lsin. Islom ahli birdamlik va totuvlikda mehr oqibatning namunasi bo'lib, yer yuzini hamisha obod aylasin. Musulmon ahliga hayit muborak bo'lsin.